Oshlarimiz xudo xohlasa buzilyapti inshaalloh. Xudo xohlasa oshlarimiz boshlandi. Maşalloh, ana. Mana. Akramjon xudo xohlasa Toshkent oshlarimizni ko'rsatib inshaalloh qaynashini qaranglar. Haqiqiy mana zaytun yog'ida inshaalloh. Maşalloh. Va joningni. Xalq ichkarida kutyapti. Zaytun yog'imizni mana hozir bittasini olib qo'yishibdi. 3 ta 4 tasi ketdi uni ichiga. Ulug'bek tarixiy sahifalarga boshlamam shu yerda mana. Shu o'rtog'imiz yaxshi niyatlarda shu do'konlarni ochib halol bu taomlarni sotmoqchi. Nima zaytun yog'larida. Parvardigor olam shu Amin. O'rtog'imizni ham barakasini bergan, Amin. Niyatlarga o'zi yetkazsin. Allohu akbar. Rahmat, boringizga shukr. O'g'il bilan kelgan oshnam. YouTuber nima kerak? O'zimiz YouTubermiz biz. O'zimiz YouTubermiz. Hozir, hozir. Shukurjon ham shu yerda inshaalloh. Hamma oshga marhamat. Hamma oshga marhamat. Xudo xohlasa joylarimiz juda chiroyli. Xudo xohlasa mehmonlar uchun tayyormiz. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Rahmat. Faxriddin ham shu yerda mana inshaalloh. Mehmonlar hammasi shu yerda inshaalloh. Mana soyimiz mana Shaharxon soyi. Oquvlarni qaranglar bularni. Mashalloh. Salqin soya joylar. O'zimiz ham shu yerdamiz xudo xohlasa. Inshaalloh. Yo'q, mana olyapmiz-da mana. Xudo xohlasa. Mana Shahrixon Beruniy istirohat bog'i yonidamiz inshaalloh. Mana pardalari bilan chiroyli bo'lib xudo xohlasa. Mana shu yerda mana tilla bozorlarimiz. Mini taomlar. Mana zaytun yog'ida oshlarimiz, Toshkent oshlar qazilari bilan inshaalloh. Sen radarga chiqib qo'ygin. Shavkat bilan mana shu yerda oshnamiz ana. Xudo xohlasa. Yo'q, yo'q, shunaqa. Inshaalloh mana olyapmiz inshaalloh mana. Ukamiz ham shu yerda xudo xohlasa. Oshga marhamat. Oshga marhamat. Videoga olyapman. Mana xudo xohlasa. Oshxona bo'ldi-da bu yerda. Oshxona bo'ldi, ha. Yo'q, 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 bu xudo xohlasa ko'ryapsizmi, zaytun yog'larida osh bo'ladi mana. 11 ga ehson. O'tirishlarimizda, o bir yoqlarga bosib. Shu yerga kelib ko'rasizlar xudo xohlasa. Soyni bo'yidan ko'rinishlari xudo xohlasa. Juda chiroyli tarzda salqin soya joylarda bo'lgan. Giloslari mevaga kirdi o'sha ko'chatlari. Mana ukamiz xudo xohlasa shu yerda. Soyib akamning o'g'illaridan inshaalloh. Usta bolalar.